Xo'p, Qozog'iston шоколад i, suv, shunaqa narsalar berib ketishdi, gap so'z yo'q. Biz lekin hech narsa bermadik. Bizda hech narsa yo'q edi. Xo'p, aka, furachilar haqida hech narsa demasa ham bo'laveradida, bular вообще yu, aka. Katta yurak ekan, fura. Yuki bormi, yo'qmi? Yuki bor, aka. Bor. Xitoydan kelyapti. Xitoydan kelyapti. Gap 200 ming dollarlik yuk. Bularni eplab bo'lmaydi, aka. Otsa maylimi? 200 ming dollar dedingiz, bir ko'rib qo'ymasam, ko'nglim joyiga tushib ketdi. O, voy jonim, aka, mana qarang sharoitni. O, hamma yoq bor, baru bu yoq. Gap yo'q. Nima bormi? Голубика. Nima u? Degan narsa. Ha, bering degan narsa, beravering. Mana qarang. Hozir 110 yurdik, buni ham ограничение si 110 ekan, lekin gap so'z yo'q. Furachilar bor-u, akalar. Вообще yorib yuboryapti. Akamiz o'tgan yili boruvdiz. Damasda borganman. O'tgan yili Damasda Moskvaga borgan, pul yuritadi. Gap so'z yo'q lekin. Akalarimiz. Voy, moshina haqida nima deysiz, aka? O'sha ko'rib turibdi. Nima aytsin? Instagramdagilar, obunachilar aytsin. Yo'q, buni yurishi haqida deyapman. Siz so'ragan, lekin ko'rdim. 100 110 uryapti, orqasida yetib bo'lmayapti. Lekin haqiqatdan обгон olgan paytda mana shu bitta разгон olib turib zo'r chiqib ketdi. Yana motorida, motori o'zinikida, родной. Aytdi, Azamat akam ko'rgan ekan, o'ziniki dedi. Menga nima qildi? Internet yaxshi bo'lmagani uchun. Internet ichi chatoq ekan, biza ham ko'p videolarimiz qolib ketib qolyapti. Gap yo'q. Mashina zo'r, lekin xudo xohlasa yetib boradi. Yetib boradi. Men vizamizni hal qilsak bo'ldi mana. Mashinani bo'ldi, aytdi. Boshida mashina muammo bo'lyapti, borolmaysan, u bu. Endi mashinaga ishonishdi. Уже mana 4-kunda bugun. Gap yo'q, mashinaga. Вообще yurganlar o'zi ko'rgan hammasi aytyapti, nimani motori deyapti-da. O'zim. Almashtirganimizgacha ko'rdik. Kuzatib boryapmiz, aka. Aka, lekin furachilar bor-u, поддержка si. Qanaqa, aka? Поддержка. Kuchliga. U qizig'i yo'q, millatini ham qizig'i yo'q. Qanaqa millat? Furachi bo'lsa Men bo'ldi. Qozog'istondaman, masalan, o'zbekman, lekin Azamat akam O'zbekistonda, mana sizlar ham O'zbekistonda. Men Qozog'istonda tug'ilib katta bo'lganman o'zim. Yo'q, ashida furachi, misol, yo'lda buzilib qolsa, Germaniyasi ham to'xtayapti, hammasi to'xtab ana qilyapti-yu. Zo'r. Gap yo'q, aka. Joninglar sog' bo'lsin.